11 marsanasda bizning ikkita yo'l kutyapti. Yoki jahon chempionatiga borish, yoki jahon chempionatdan quruq qolish. Hammasi o'zimizning qo'limizda. Avstraliyaning yutsak biz jahon chempionatiga albatta boramiz. Nasaf Turon o'yini uchun chiptalarni onlayn orqali sotib olishingiz mumkin. Nasaf Turon o'yinini qayerdan jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz Futbol Media kanali. Yigitlar videoga like tugmasini bosish orqali qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying. Agar kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, bizning navbatdagi dasturlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz. O'zbek futboliga oid eng so'nggi xabarlar bizning kanalda. Demak, ekranni kattalashtirib oling. Bugungi dasturimiz boshlandi. U20 O'zbekiston terma jamoasi yurtimizda o'tayotgan Osiyo chempionatida birinchi tur bahsida Suriya jamoasi 2-0 hisobda mag'lub etishdi. İkinci oyunda ise oyun yarımından bir kişiken bulup kolişe karamaya küşlü jamoalardan biri hisoblangan Iroq jamoasini qiyinchilikdan 1-0 hisobdan mag'lub etishdi. Va guruh bosqichidan chiqishni uddalab bo'lishgach, 3-chi oyunda ise Indoneziya jamoasi bilan 0-0 hisobda durang o'ynab, guruhdan 1-chi o'rinda chiqishni uddalashdi. Endi esa B guruhidagi 2-chi o'rinni egallagan Avstraliya bilan jahon chempionati yo'llanmasi uchun 11 mart sanasida kuch sinashadi. Har doimgidek jahon chempionatiga chiqish vazifasi esa o'zimizning qo'limizda. Agar Avstraliya termasini mag'lub eta olsak, Indoneziya yurtida bo'ladigan jahon chempionatiga albatta boramiz. Orzularimiz ushalishiga esa bir qadam qoldi. Avstraliya termasini o'yinlariga nazar solsak, buni uddalasa bo'ladi. Avstraliya termasini esa Vietnam klubi ham mag'lubiyatga uchrata oldi. Avstraliya termasi asosan bo'ydor futbolchilardan tashkil topgan. Menimcha Ravshan Haydarov buni inobatga olib, yaxshigina sxemalar o'ylab topa oladi. Lekin ko'pchilikni qo'rqitayotgan narsa Avstraliya termasi Qatarning 9-1 hisobda mag'lub etgani bo'ldi. Ochig'ini aytsam, men ushbu uchrashuvni kuzatmadim, balki Qatar jamoasi anchagina kuchsiz jamoadir. Biroq men o'zim ham Avstraliya qanday jamoaligidan qat'iy nazar, O'zbekiston Avstraliyani mag'lub etib jahon chempionatiga borishiga ishonmoqdaman. Balki men ham o'zbekligim va vatan hissim bunga majbur qilayotgandir. Mayli nima bo'lsa ham terma jamoamizga faqat omad tilayman va maydonni faqat g'alaba bilan tark etishini istayman. Qo'yishsizchi, qanday fikrdasiz? O'zbekiston Avstraliya terma jamoasini mag'lub etishga ishonasizmi? Fikringizni izoh yozing. Barchangizga ma'lum, 12 mart sanasida Superligamizning 2-chi tur bahsida Nasaf hamda Turon o'yini bo'lib o'tadi. Ushbu o'yin uchun esa chiptalarni onlayn orqali xarid qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoda batafsil holatda ko'rsatilgan ekranni kattalashtirib olgan holatda ushbu o'yin uchun chiptalarni onlayn orqali xarid qilishni bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Hamda ushbu uchrashuvni Sport kanali ham jonli efirda namoyish etadi. Yigitlar, agar ushbu dasturimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, bir donagina like tugmasini bosish orqali qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, albatta bizning navbatdagi dasturlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz. O'zbek futboliga oid eng so'nggi va eng tezkor xabarlar bizning kanalda. Tomosha qilayotganingiz albatta Futbol Media kanali. E'tiboringiz uchun rahmat. Hozircha esa xayrlashamiz. Navbatdagi dasturimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.